Qadri bilinadi endi menga goh oddiy maktabimning o'sha behasham. Navoiy-ku bizga ustozdir, biroq kimdir o'qitgan-ku Alisherni ham. Shunday buyuk zotga harf o'rgatgan kim? Oddiy muallimda, oddiy muallim. Tuproqday xokisor bezotajonlar, ammo qanoatda tog'dek ulug'vor. Hatto Temurdayin sohib qirollar, pirim deb etayin tutgan zotlari bor. Qaysar Jahongirga yo'l ko'rsatgan kim? Oddiy muallimda, oddiy muallim. Ayagan hayotning sanchiqlaridan, yiqilsa ko'targan to'siqlaridan, otadek ezilgan g'ussaga botsa, boladek quvongan yutuqlaridan, uyquda shogirdin o'ylab yotgan kim? Oddiy muallimda, oddiy muallim. Yo'qdan Beruniyni binolar qilgan, Husaynni ibn Sinolar qilgan, Mashrabni mashhuru dunyolar qilgan, Abdulloning tilin burrolar qilgan, ilon o'ynatgandek so'z o'ynatgan kim? Oddiy muallimda, oddiy muallim. Ulfat ko'pu, ammo bir do'sti hamroh halim topolmadim undan halimroq. Qancha ustoz ko'rdim, qancha oliygoh, olim topolmadim undan olimroq. Bola yuragimda bebaho tilsim, oddiy muallimda, oddiy muallim. Yuzga kiraman men, Xudo xohlasa, ehtimol yuzdan ham o'tarman bir kun. Qaynoq quchog'ida hurlar chorlasa, hech kimdan qarzim yo'q, ketarman bir kun. Bo'lsa ham bir zotda bo'ladi qarzim, oddiy muallimda, oddiy muallim.